ha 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 judayam ajoyib to'g'risi вообще mazza qilib yubordim bolalar to'g'risi borku kameramni yoqibay Tak, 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 kameramni yoqaman tezroq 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 va tezroq shoshil bis shoshil xo'p barchangizga salom do'stlar sizlar bilan bi Minecraft do'stlarim yangi videoroligimga xush kelibsizlar do'stlar bu videorolikda nima bo'lishi bilmayman hozir erta tongdan kameramni yoqib oldim do'stlar mana bu kompyuterga baho beringlar Nu, o'tgan safargi modlarimni o'chirib tashladim chunki ular qandaydir FPS'ni tushirib berayotganedi lekin undan ham ko'p undan ham zo'r modlar o'rnatganman bunaqa modlar faqat telegram kanalimda telegram kanalimda opisaniyadan topishinglar mumkin bolalar ho'p do'stlar manga ertalab pochta keldi deb ketishdi to'xtanglar do'stlar o'sha pochtada nima borligini birinchi navbatda ko'rib olishim kerak eshikni yopamiz pochta nimalar bular to'g'risi man tushunmadim ho'p mayli mana buni olaylik birinchi o'qiylik kitob ho'p bu sovg'a senga lekin bundan qutulish uchun sen shifoxonani har bir burchagini uh, ko'rib chiqib kerakli buyumni topib bo'lmasa butun umr shunday qolasan yaxshi yaxshi qisman tushundim lekin buni kim yozgan bo'lsa ham judayam uh, dahshat yozib qo'yibdi to'g'risi ona tilidan zo'r bahoga o'qiganman okay, deyman do'sta hop kelinglar buni solib qo'yamiz o'zi nima do'slar kanalimizga sakson yetti foiz odam obuna bo'lmabdi do'stlar kelinglar obuna bo'lamiz va bizning niyat tezroq o'ttiz mingta obunachi yig'ish shuning uchun do'stlar kanalga obuna bo'linglar videoga layk like bosinglar qani bo'lmasa videoga go o'zi nima bo'lmadi to'g'risi tushunmadim manimcha unaqa g'alatiroq narsaga o'xshayapti lekin bilmadim man tavakkalga bosib ko'rmoqchiman bu nima balo kichkina buyumchalar manbuqizil narsaga hayron ekanman bir bosib ko'raylikchi ishqilib yomon narsa bo'lmasa kerak qani bir ikki uch yo'q yo' yo' yo'q faqat bu emas kichkina bo'lib qoldim bolalar man kichkina bo'lib qoldim man bu nima ekan yo е bu kubikchalar o aytgancha do'stlar mani ko'ryapsizlarmi yerga tashlaganimda dahshat bo'lyapti bu bu ham mod buni ham telegram kanalimdan topsanglar bo'ladi ajoyb e to'xtanglar man problemamni hal qilin bolalar qanaqasiga man bunbo'lib qoldim qani yana bitta bosib ko'rai baribir o'xshamayapti e bundan qutulishim kerak man nimaga bosaman a man bilmagan narsamni nimaga bosaman kichkinaligimni qaranglar eshigimni ocha olamanmi eshigimni ocholyapmanoyoan hozir man qanday chiqaman bu bud tepaga e bu judayam ahmoqlik hop mana bu yerdan chiqib bo'ladimi qandoq qilib mana uni buzib bo'lmayapti хотя mana bularni buzsa bo'lsa kerak ha mana bularni buzib bo'lyapti lekin men zinani tepaga qandoq chiqaman ha manda aytgancha manda kubiklar bor ekanku man kubiklarga umuman e'tibor bermayapman bolalar ho'p manga shifoxona dedimi e oy yo' yo yo' xayolimda man haliyam mana bu yerga sakradim e man do'sti juda ham qo'rqib ketyapman do'stim mana buni qaranglar vоshе kichkina bo'lib qoldimu hozir birorta it kelib bitta oyog'i bilan bossam mazaglanib ketaman do'sta bu qanaqa ahmoqlik bo'ldi man o'tlari orasida qanchalik kichkinaman mana buni qaranglar o'tlar oddiygina man oldin qo'limda kichkinagina o'tlar mana buni kattaligini qaranglar o'ylaymanki hammasi yaxshi bo'ladi do'stlar chunki man buni hozir topmasam mana buni ichkarisiga kirsam adashib ham qolishim hech gap emas xo'p suvga tushsam qaytib chiqa olarmikanman voy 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 voyjudayam katta ekan to'g'risi bolalar xop mana buni manimcha bo'lak qila olamanmi yo'q manimcha bo'lak qila olmayman xo'sh do'stim lekin juda ham kulgili do'stlar juda ham qiziq va kulgili bo'lyapti manga yoqdi tez tez kichkina bo'lib tursam ham bo'lar ekan lekin mani kimdir bosib o'ldirib qo'ysachi buniyog'i ham bunaqa hali xatoligi ham e to'g'rimi do'stlar e, kimdir случайно bosib olsa keyin man o'lib qolaman lekin juda yam xatarli lekin juda ham qiziq ekan do'stlar kichkina bo'lib yurish juda ham mazza xo'p do'stlar manimcha biz o'zimizga uyqu qilib olishimiz kerak deb o'ylayman chunki hozir do'stlar bunaqa kichkinalik bilan katta kravatda ham yotib bo'lmaydi ну kravaтimiz yo'q bo'ladi хотя бы uyimiz bo'ladi kelinglar do'stlar chekkaroqdan yuringlar hozir birta kelib mani bitta bossa majallanib ketaman to'g'risi ho'p mayli bizda shifoxona qani hammani o'sha kattakon shifoxona juda ham kichkinaman axir bu manga umuman yoqmayapti man tezroq bundan qutulib olishim kerak xo'sh qayerga do'stlar man hozir youtubeda o'tirganimda amirxon uzibi degan dahshat kanalni ko'rib qoldim do'stlar bu kanal telefon uchun modlar shederlar va qanday qilib telefonda kompyuterni qilib o'ynash haqida xullas aytganda minecraftni telefonda juda judayam mazza qilib o'ynash uchun nima kerak bo'lsa hammasini tushuntirib o'tarekanlar do'stlar kim agar telefonda mazza qilb o'ynamoqchi bo'lsa mana shu kanalga obuna bo'lamiz niyatlar esa k ekan do'stlar давай shu bratga братga k qilishga yordam beramiz qani go do'stlar kanalda esa opisаniyad topishinglar mumkin qani go qayerga borsam ekan birinchi bo'lib житель hoy житель hoy житель ey san mani eshityapsanmi hoy житель oh va nihoyatkichkina bo'lib qolding o'zi san o'zi hhaилovozimdan eshiti bilmyapsan man biman qaysidir jinni manga mana bunaqa ukuna beruiman shunaqa kichkina holatga kelib qoldim manga tezroq shifoxonaga borib buyumni olishim kerak o'zimga qaytish uchun tushunyapsanmi b juda yam kulgili ko'rinyapti lekin mayli senga hamdardman he mana ustimdan kulma mana buni ham hozir senga qaratib qilib qo'yaman tushundingmi keyin mana shunaqa manga o'xshab yurasan ey manga qilma qo'ling qiyaptimimanga qilsang hama bomaalekin san mani ustimdan kulding ol mana senga ham do'stlar mana bu mana bunga o'xshab kichkinagina bo'lib qoldi buni qilsa bo'ladi unga o'xshabkickiитель qalaysan ител manga qara xafa bo'ldingmi xafa bo'ldingmi sa manga gapirma endi man qanday qilib qutulaman bundan hozir man unisini olib kelaman sani ham qutqarishga harakat qilaman qor yo'qol tezroq olib kel hop hop hopbo'ldi yig'mo'zimda kichkinagina qilib qo'ydim hozir uni kimdir bosib olsa u hayotdan ko'z yumadi ana buni yurishini qaranglar do'stlar mana b житель yurishini qaranglar o'zia yaqinlashtirib ko'rsataman bolalar yurishini qaranglar judayam kulgili lekin man tezroq bormasam hozir qaysidir житель mani tochni bosib oladi ko'rmay qolibman bu bu e житель kelti cher qo'tishim kerak e житель mani judayam qo'rqitib yubording to'g'risi e mana bu yoqda lekin ko'p жителr bor ekan chekkaroqdan sekin kirib ketamiz do'stlar chunki man judayam kichkina bo'lib qoldim bu nimasi tavba va житель salom bu men faqat ustimdan kulma

Xo'p, <gob>, xo'p, sen bosib olib ham ko'rchi men o'zimga qaytganimda ku'lliklarni ko'rsaman. Xo'p, do'stlar sekin kiramiz. Xo'p, eshikni yopamiz qaytib qarama Se ka sen qarab qayerga qarayapsan manga qarama mayli Xo'p, do'stlar ketdik qidirishni boshlaymiz kelinglar birinchi bo'lib shifokor uh, xonasidan boshlaganimiz yaxshi menimcha. Xo'p, shifokor xonasiga kiramiz o jinni turibdi shifoxor u manimcha mani ko'rmaydi g'ilay qani voy g'alay deb ustidan kulib yubordim ko'rmaslikka harakat qilinglar Mana ushlab olib keyin oyoq qo'limni cho'zib tashlasa yomon bo'ladi do'stlar qaranglar men orqamga yilib oldim bu ham ajoyib modda. a mana bu modga gap bo'lishi mumkin emas tushishini qaranglar maza. mana shunaqa modda kerak bo'lsa telegramimda bor telegramim opisaniyaa do'stlr kelli ikkinchi qavatga nimadr qilib chiqib olmasak bo'lmaydi chunki do'stlar ikkinchi qavatni ham biz hali tekshirib ko'rmadik mana bunaqa stullar atrofini ham tekshirib ko'rishimiz kerak ha yaxshi bu yerlarda yo'q ajoyib modlar lekin mana bunaqa yurish maza do'stlar qanaqadir adrenalin beryapti hmm, man hali bu uskunani yo'q qilmayman man hali kichkina holatga ki kelgim kelyapti mana buni kichkina qilib buzib bo'lmasa ekan bu vobshe yo'q ekan ham man uchun lekin katta personaj bo'lsam bu bo'lardi hop tepaga chiqishimiz kerakmi hop ha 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 xuddi shunday blokni mana bu yerga qo'yaman va amallab tepaga ham chiqib oldim mana shunaqasiga endi qancha blok yuraman qo'yib e, bo'lmayapti do'stlar mana buni qaranglar shunaqasi ham bo'ladimi hali qo'yib bo'lmayapti mana buni man, man. man daльsшe tepaga qandoy chiqaman bilmadim a manda mana bu bor hoy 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 sekin faqat sekin hop hop mana bu yerni buzib olaman o oh, ana. voy oh, sekin eh xudoyim bunaqasi manabunu... hali umrimda bo'lmagandi ho'p tepaga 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 hop man buni qo'yamaobo mana bunaqai qo'yilib qoldiku bu xo'sh manimcha do'stlar boshqa choramiz yo'q mana bu yerlarni buzamiz buzishimizga to'g'ri keladi Xo'p, do'stlar hozir bizda ideya bu mana bu holatda qo'yib chiqish Ey, mana hojatga kirgim kelib qoldi do'stlar hozir men hojatga kirib chiqmasam bo'lmaydi man toiletga hozir yugurib borib kelay kameramni yoqaman do'stlar hozir men hojatxonaga keldim. o'ylab qarasam man hojatxonada qanday o'tirishimni bilmadim lekin eng ahamiyatli narsa mana bularda mana bular ochiladi do'stlar balki mana shularnin orasidadir ho'p mana bunisini ochib ko'raman sekin sekin hop mana bunisini yo'q ichida yo'q lekin mana bunisi juda ham qiziq do'stlar mana buni резко ochib bo'ladimi yo'q do'stlar kelinglar boshidan boshlaymiz mana buni olib tashlaymiz chunki buni ichini ko'rdik buni ichida hech nima yo'q do'stlar bunaqa joyda shalker turishi tırışı... ha yo'q bunisida ham yo'q ekan o mana bu bunisida nimadir bor chunki aynan tualetni tagiga qo'yishgani judayam shubhali oh, tualet qani mana ekan bolalar keyin Ah, mana do'stlar xuddi shunga o'xshagan ajoyib bir buyum Xo'p, mana mana buni ham olib olaman do'stlar voy yo yo sekin tuletni joyiga o'rnatib qo'yaylik bo'lmasa keyin ah, bizdagi boyagi buyum qani a ah, sekin tushib oldim hop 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 ho Xo'p, men tepaga chiqa Chiqa olmaymanmi? olmayman tepaga yo xudoyim tepaga chiqa olmay qoldim Xo'p, qanday chiqsam bo'ladi mana buni buzib olamiz bo'lmasam xo'sh do'stlar ket endi bittalab hop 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 tepaga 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 yana yana ko'proq kamroq tezroq tepaga xo'p do'stlar endi mana bu bizaga kerak emas o'zlari to'g'irlab olishadi o'ylaymanki bu narsa manga yordam beradi do'stlar bo'lmasa bo'lishi mumkin emas man butun umr bunaqa qolib ketolmayman lekin kech ham tushib qolibdi qolibditz mana buni ishlatamiz ho'p mayli bismillah bir ikki uch do'stlarim mana bos do'sta axir man o'zimni horlimga keldim hokim buvani bo'yi bilan tengman man tezroq do'sta birinchi qiladigan ishim жительga yordam berish man жителni topishim kerak u manimcha o'lib ham qolgan bo'lsa kerak judayam kulgili holat lekin do'stlarimoman oh, hozir ah, mana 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 y e, житель manga qara man sanga chorasini topdim qara qalay yoqdimi mazami o'zingda xafaemas mandan o men seni shunchaki qayoqqa ketib qolding eshak Xo'p. житель qara mandan to'g'risi xursandmisan mandan xafa emasmisan endi yo'q biz sen uchun kattakon rahmat lekin haziling moam meni xafa qilgani di lekin hozir xursandman senga kattakon rahmat mena o'z holatga qaytarganing uchun Xo'p, xo'p, hop итеmen uyimga keta qolay Shu чето kechqurun bo'ldi xo'sh do'sti mana bunisi nima ekan yo'q men hozir mana buni tekshirib ko'raman do'stlarim O'ylamaki yomon narsa emas Xo'p, bunisida nima deb yozilgan Matter metter bigger. o'n ya'ni hozir e, normal holatdan o'n olti barobar katta ekanman qani bir sanab ko'ramiz bir <laughs> ikki uch yo' xudoyim do'stlar mana buni qaranglar kattaligimni qaranglaroqman shunchaki oyog'imdan kelyapti mani uyim hozir uyimdan uh, o'ziga ham chiqib ketolarkanman do'stlar e, vaqtida hozir kichkina bo'lganim yaxshi manimcha hozir manga жиел gapirib tashlashadi tez kichkina bo'laman va uyimga do'stlarim tezroq kamerani o'chiraman chunki uyqularim kelib charchab ketdim yuguraverib judayam ko'p yugurdim do'stlar kichkina bo'lib ho'p mayli do'stlarim video shu paytgacha ko'rganinglar uchun kattakon rahmat videomizga layk bosinglar kanalga esa obuna bo'linglar hali bizni niyat do'stlar ellik mingta obuna chiqish qani go do'stlar sizlar bilan ko'rishamiz manyotib uxladim to'grisiyomonlab charchadim borku man o'ynani ochib qo'yay